Ya hormanglar, hormanglar, yigitlar. Mana sekin yig'ilyapmiz. Husan shashlikda. Mana o'zimizni jaydari shashliklardan. Qo'yma, qo'ymayapsan anchadan beri videoni. Mana bular Husan aka bo'ladi. Kim bilmasa. Bitta qarab qo'ying. Assalomu alaykum. Hormanglar. Mana choyxonaga tayyorgarlik. Hozir nima bo'ladi? 40 ta shashlik qo'yib yuborasizmi hozir? Yo 50 tami? Boshlanishiga 20 ta qo'yamiz, ketidan ulab yuboramiz. Aha. Bo'ladimi? Mana shu bolalar shashlik bemalol kelaverasizlar. Jaz bor, mana jaz. Jaz 22. Hop, nechta? Qaysi biridan qo'yib bering? Nechta? Ikkita qo'ying. Bo'ldi, qilib beramiz. Mana Tatarin keldi. Nodir bilan gaplashdim. Nodir telefon. Ishdamisan? O'rtoqlar, mana sekin sekin yig'ilyapmiz, o'rtoqlar. Bu Badriddin bo'ladi. Bu og'aynim ismi Badriddin. Вот он. Вот он. Это вот Dilshod. Birdaniga yig'ilibsizlar. Ana. Qachon qarasa syomka. Bunaqalarni videoga olish kerak, bunaqa syujetlarni. Dilshod, tuzukmisan? Ha, tinch. Mana jamoat jami. Sekin sekin yig'ilyapmiz. Husan aka bor. Hop, avval sovun. Ha, ertaga bor bo'ldi. Tushundim sani, Husan, tushundim. Mana u hammani chaqirib o'zi yo'q. Hammadan so'rashim kerak buni. Kel, o'tir. Ha? Hani tinchlik xotirjam ahvol. Nima so'rang? Bu narsa yermikan? Nimaga? 1,5 kilo ko'rib yo'qsin. Erismi bugun? O'ylagan. Ha, qo'yib qo'yganman. Sodat 5 ta jaz olib chiq, Ahror aka, assalomu alaykum. Ey! Mana biza Husanni oldida o'tiribmiz, shashlik yeb, o'rtoqlar. Bugun kelmaganlar, bugun vaqti yo'qlar, ertaga kelsa endi ertaga ham o'tiramiz. Xuddi ertaga o'tiramiz. Xuddi shu vaqtga 8 u Shomdan keyin. Da, 8:20 ligi. Xuddi shu vaqtga kelsanglar o'tiramiz, o'rtoqlar, ertaga. Kutamiz.